Xo'p, bu chashmalarda paydo bo'lishda tarixini mana shu yerda yashab katta bo'lgan insonlardan hozir eshitamiz. Mana shu Ulug' oktyabr revolyutsiyadan keyin bu yerga Qizil armiya kelgan vaqtlarda qishloqda yashovchilar kelib turib, shulardan qochib kelib shu yerga jashingan. Bu yog'i bosmachi bo'lgan, bu yog'i Qizil armiya bo'lgan. Qochib kelib jashinganlar. Shundan keyin shu yerda suvsag'an bir Abad degan mama qaraganki yerda namliq bor. Urchiqning ko'chi bilan shunday kavlayvergan. Shundan suv aşağıda cizib aqib kelavergan. Keyin buni katerkenlar bu cheshmalarni katerken ana shu yerda bunga Abad mama deb nom berilgan. Abad mama Afg'oniston o'tib ketgan. Shu yerda ikkita qizi qolgan. Boshqa farzandlari bor Afg'onistonga o'tib ketgan. Va qizlarining ona bolalari, nevaralari shu yerda o mamalar o'tib ketdi, uning bolalari o'tib ketdi, uning hali nevaralari bor shu yerda yashayapti. Qolgani Afg'onistonda ana ular ham dunyodan o'tgan nevaralari bor Afg'onistonda. Hozir har mamlakatlarda Afg'ondan Pokiston ketgan, Eron ketgan, Turkiya ketgan, Arabiston ketgan shu davlatlarda shu mamadan qolgan nevara chuvaralari yashayapti. Shu yerda buga shu Abad cheshma deb shondan beri buna 100 yil bo'lganmi, az ko'p bo'lganmi, shondan beri xalq shundan foydalanadi. Tabiston va qishi faqat yil 12 oy bu yerdan suv chiqadi ikkovidan ham. Buna qishloqdan kelib bu yerda cho'ponlar, buna qishloqdan yashovchilar kelib turib alıp barıp şundan faydalanıp juda shirin suv. Ana har qanday qattiq narsani pishiradi. Har qanday yegan narsani hal qiladi. Shunday ana pishiq havodan chiqqan suv. Shifobaxsh. Değerligi ham bor. Qishloqlardan ham kelib olib ketadi. Jülütke buna jülütke kasallarni davolaydi. Shuni bilan ko'p jülütke odamlar kelib turib shundan iste'mol qilib turib shundan tuzalib ketdilar. Ana shunday xususiyatlari bor suvning. Mana shunday yaxshi suvlar. Men shu suvning sababidan shu yerda kelib uy qilib, yer olib shu Abad cheshmani ichayin deb kelib. Hozir uyga borsam ham faqat shu suvdan iste'mol qilasiz. Ha, chaynagim bor. Olib boraman. Ana bu shayda vazir qana çayınızdan şey giydi. Çok adamlar şundan alıp Ben şundan. Babası nefesim kaçtı böyle. Nasıl hat var nefesle. Ha, endi yoshlik. Tavlarda. Boshqacha. Bu tavlarda mana ko'rib qo'yib. Hey, shu Hacının aytganday shu vaqtida shu qashqinchi bu momalar qashqanda ana shu yerda atamalar yapgan. Ko'pi boshqa kamerga kirgan endi. Ha, şu jarliklarga. Ha, şu yerga kirib, shu yerda yashagan ham xeyli. Shu yerga chiqib o'tirib shu mama shunday qildi. İki tane pastlik joy. Şu su, ha, şu taştan çıkardı bu su.